Nima edi u? Chill. Ha, bu deb biladi. Yo, bil akaga qo'ydi lekin. Ushlab turishini qarang. Paket. Taqriban ikki egasi bo'lsa kerak edi. Buni qarang. Itim qayrim bo'ldi. It qarab turishi. Akani to'qiga qo'ydi lekin. Bunday vaziyatda qochish kerak-da o'zi aslida. Yo, agar meni oldimda chiqib qolsa, mingga qo'yib qochaman. Bakir makir ketmaydi. Kommentini bir o'qingda. Komment. Komment o'qiylikchi. Komment. It. Aka, qo'yib yuboring, Bakirni chaqirib chiqaman. It. Aka, bo'ldi, qo'yib yuboring, просто hazillashgan. It. It otamlar kelsa birinchi seni ottiraman. It, aka, qo'yib yuboring, tilimni tishlab yuboraman hozir. It, aka, просто so'rashmoqchi edim, kasal bo'lmang degan. It aytyapti, katta qilsangga tepada kamera bor degan. Zapalik. It degan. Yana biznes. Sigir, sigir ham borku qarasa. Sigir dal Bakir uyda yo'q degan.